Gidroponikani noldan o'rgating degan obunachilarimiz uchun mana. Mana shunaqa chelakka suv olasiz, ustiga suv quyasiz. Ha, suv olib chiqing. Ketidan suv solasiz. Mana suv solganingizdan keyin 12 soat turadi mana shu holatda. 12 soatdan keyin mana shu solgan arpez shu darajada ishib chiqadi. Sizga mana shunaqa qop kerak bo'ladi. Mana, qiyin joyi yo'q. Qopga solasiz. Mana. Ag'dardik. Mana. Suvini to'kib tashlaymiz. Suvini to'kib tashlab turib, mana shu chelakka solib bitta chayib olasizda. Kirlari tushib ketgandan so'ng iloji bo'lsa mana shu chelakni ichiga solib ustidan suv quyib chaysangiz zo'r bo'ladi. Undan keyin bir kun shu holatda turadi, dimlanib. Mana bir kundan keyin mana shunaqa holatga keladi arpalar. Mana shunaqa arpani maxsus idishga yoyib chiqasiz. Uy sharoitida ham qilaverasiz. Yoyib chiqqandan keyin ustiga takror yaxshilab suv sepib turib, lekin bo'lsa undan ham zo'r, ustini yopib qo'yasiz. Ikki mahal sug'arib turasiz. Ana siz uchun ekonomika bo'ladi bu. Bitta like bosib, mana shunaqa arpalarni tayinlolmay yurgan, gidroponikani o'stirolmay yurgan do'stingizga ushbu videoni jo'natib qo'ying, manfaatli bo'ladi.